Faqat dardi ovqat yish ekan-da. Qachon konkursga start berasan? Shuncha odam kutib o'tiribdi, telefon yutaman deb. Bo'ldi tez-tez. Bizga uzoq kutilgan kuyovimga start berdim. Shartlari o'sha-o'sha o'zgarmagan. Men podpiska bo'lgan barcha homiyligi podpiska bo'lasiz va shu postidagida xohlaganingizcha do'stlarni atmetka qilasizlar. Sizlar bu hamma sovg'alar sizlar uchun va bulardan tashqari pul mukofotlari ham qo'yilgan. Sizlar bilan har kuni kechqurun stream efirda o'ynab boramiz. GIF atiga 3 kun davom etadi. O'shaning uchun tez kirib hozir podpiska bo'linglar. Chunki ertadan ko'rasizlar, telefonlar juda ham ko'p. O'z egasiga prime efirda topshirishni boshlaymiz. Glavniy priz iPhone 13 bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermaydi. O'rtoqlar, assalomu alaykum hammaga. Xabaringizlar bor. Biz yaqinda konkursimizga start berdik. Xabar yo'li uchun yana bir marta eslatib o'tmoqchiman. Sizlarni sovg'alar bilan tanishtiraman. Birinchi o'ringa 2000 dollar, ikkinchi o'ringa kun bo'yi biz bilan aylanish, ichiga zavtrak, obed, ujin, shopping, salon va oxirida bizdan qimmatbaho sovg'a kiradi. 3-chi o'rindan 5-chi o'ringacha narxi 3000 dollarlik bo'lgan 3 etajli villani beramiz. Yutib olgan odam bemalol 10 ta oila bo'lib chiqsa ham sig'asizlar. Ichida karaoke, zavtrak, daje, power i uborstasigacha bor. 5-chi o'rindan 10-chi o'ringacha narxi 3 millionlik bo'lgan balandi chimyodan kottejimizni beramiz. Uni yutib olgan inson 2 ta oila bo'lib bemalol chiqsa bo'ladi. Shartlari juda ham oddiy. Men podpiska bo'lgan hamma sponsorlarga podpiska bo'lasizlar va shu videoning tagida 3tadan kam bo'lmagan o'rtoqlarni belgilaysizlar. Har kuni har xil sovg'alar, ulardan tashqari har xil sovg'alarni biz generator orqali aniqlab boramiz. Assalomu alaykum hammaga. Biz konkursimizga start berdik. Sizlarni sovg'alar bilan tanishtiraman. 1-chi o'ringa kir mashina, 2-chi o'ringa kosmetika va 5-chi o'ringa LED televizor. Va 20-chi o'rinimizga Beauty box'da qo'yganmiz. Qizlar like time desa, ko'p qizlar talablariga binoan 10 ta Victoria Secret nabori va joynamoz qo'yganmiz. Va undan tashqari kristal kelin ko'ni salondan vecherniy ko'nilar uchun 8 ta voucherda. Qaytgan like time uchun kishidan iborat bo'lgan Oasis akvaparkiga 10 ta taklifnoma. Qarindosh shartlar uchun turmaydi. Shartlari juda ham oddiy. Biz podpiska tashlagan barcha sponsorlarga sizlar ham podpiska tashlashingiz kerak va juda ham aktiv bo'lishingiz kerak.